Малеком Ташкент телеканалда вақт информацион дастуры. Дастлаб хабарлар хақыда қысқача. Ташкенттегі жамоат транспортларны такомиллаштырышта Сеул тәжірибесі қолданылмақта. Навой номдагі давлат адабиот музейді салкам 2,5 минлик адабиотымыз тарихи акс еткен. Бүгін музей қай ахвалда? Шуныңдек дастурымыздан хорич хабарлары ва спорт яңгіліклер хам орын алган. Пойтахтымыздаги жамоат транспортларны бошқарышта Сеул тәжірибесі қолданылады. Электрон нозимхоналар тәшкил етилади. Йўнәлишлар такомиллаштирилади. Тош шаҳар трансхизмат актидорлик жамиятида тәшкил этилган семинарда шу ва бошқа яңгиликлар. Тошкент шаҳрида жамоат транспортларда йўловчилар учун қулайлик яратишнинг замонавий талаблари кўриб чиқилди. Toshkentda jamoat transportining yanada jozibadorligini oshirish bo'yicha qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Bu borada Seul tajribasini ommalashtirish nazarda tutilmoqda. Tosh shahar transxizmat aksiyadorlik jamiyatida koreyalik mutaxassis ishtirokida tashkil etilgan seminarda shu haqida so'z bordi. Men Seul shahri hokimiyatida jamoat transportini boshqarish yo'nalishida faoliyat yuritganman. Hozirda Toshkent shahridagi soha mutaxassislariga yo'lovchilarga xizmat ko'rsatish sifati va ko'lamini oshirish bo'yicha Koreya tajribasini o'rgatyapman. Сеул шахрида жамоат транспортларини бошқаришнинг замонавий тизими яратилган. 2010-йилдан буён бу босқичма-босқич такомиллаштирилиб келинмоқда. Ҳозирда шу амалиётни қўллаб Тошкентда жамоат транспортлари бекатларини жиҳозлаштириш ишлари олиб борилмоқда. Ҳар бир бекатга электрон таблолар ўрнатиш, автобусларнинг сонги бекатлардан дам олиш ва ҳайдовчиларнинг тушлик қилишлари учун статсионар жойлар ажратиш ишлари олиб борилмоқда. Бугунги семинарда келгусидаги рейжаларимиз ҳақида маълумот бердим. Shuningdek, poytaxtda tumanlar miqyosida avtobuslarning rang va raqamlar bilan ajratish hamda taksilarning bir xilda bo'lishini ta'minlashga qaratilgan loyihalarimizni taqdim etdim. Bugungi kunda Toshkent avtoparklarida 1300dan ortiq avtobuslar bo'lsa, har kuni 1200dan ortiq avtobuslar 133 yo'nalishda faoliyat yuritadi. Endilikda yo'nalishlar sonini oshirish, qolaversa avtobuslarni yangilash bo'yicha ham ishlar olib borilmoqda. Avtobus bekatlarida o'rnatilayotgan elektron tablolar, yo'l chiptalarini elektronlashtirish bo'yicha qilingan ishlar sohani zamonaviy imkoniyatlari kengayib borayotgandan dalolatdir. Hozirgi kunga kelib 30dan ortiq elektron tablolar o'rnatildi. Elektron tablolardan o'rnatishdan asosiy maqsad avtobuslarni yo'nalishga kelayotgan vaqtlarini ko'rsatib turish. Prayznoy kartochkalarimiz elektron tarzda yo'lga qo'yildi. Seul tajribasida o'sha tumanlar aro yo'nalishlarga ko'ra avtobuslarning ranglari o'zgartirilishi, ranglari o'zgartirilishiga asoslantirilgan holda o'sha avtobuslarning yo'nalishlariga qarab ajratib olish o'zimizni Toshkent shahar bo'yicha yo'lga tushirish ko'zda tutilgan elektron nozimxonalar bu inson jismoniy harakatsiz o'sha elektron tablolar orqali avtobuslarning harakatini o'sha yo'lovchilar tomonidan kuzatuv olib borish yana o'sha qulaylik yaratish bo'yicha ishlar kelgusida rejalashtirilgan. Jamoat transporti tizimini takomillashtirish maqsadida tashkil etilgan seminarda ishtirokchilar rivojlangan davlatlarning bu boradagi tajribasi bilan tanishib, o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob oldilar. Joriy yilning 1-iyulidan Toshkent shahrida xavfsiz poytaxt konsepsiyasi asosida ichki ishlar milliygvardiya kuch vositalari uzluksiz ravishda birgalikda kun-tun patrullik xizmatini olib borish yo'lga qo'yildi. Poytaxt aholisining xavfsizligini ta'minlash va huquqbuzarliklarning oldini olishda ushbu konsepsiya doirasida amalga oshirilayotgan ishlar Mirzo Ulug'bek tumanida ham o'zining ijobiy samarasini bermoqda. To'rtinchi ishlar bo'limi Navbatchilik qismi Yaramanov ishladi. Qayerda? Qaysi kafe oldida? Tushunarli. Hozir jo'nataman. 102 raqamiga kelib tushgan murojaat yuzasidan poytaxtning Mirzo Ulug'bek tumanidagi Qorasuv 4 massivi atrofida harakatlanayotgan guruhga tezkor xabar yetkazildi. Ovqatlanish nuqtasi yonida voyaga yetmagan shaxslar ishtirokida kelib chiqqan mushlashuv o'z vaqtida bartaraf etildi. Sababi ichki ishlar xodimlari va Milliy gvardiya vakillaridan tuzilgan guruh voqea joyiga 3 daqiqada yetib bordi. Ichki ishlar organlari va Milliy gvardiyani ishlaganlarni shu aylanib yurishganini ko'ryapmiz. Bu juda ham yaxshi jamoat nimasiga, tinchligiga, tinchlik saqlashiga
Мана бир паста келиб, ҳозир шу жанжални бир паста бартараф қилишди. Раҳмат шуларга каттакон. Ташкент шаҳрида жамоат тартибини таъминлаш, ҳуқуқбузарликлар профилактикаси ва жиноятчиликка қарши курашиш самарадорлигини ошириш бўйича қўшимча чора-тадбирлар тўғрисидаги президент қарори билан белгиланган хавфсиз пойтахт концепсияси ҳуқуқбузарликларнинг ўз вақтида олдини олиш ва уларга чек қўйиш мақсадида ички ишлар, миллий гвардия, прокуратура ва жамоатчилик вакилларидан иборат жамоат тартибини таъминлаш кучларининг туни-кун патруллик хизматини ташкил етиш. Ҳодиса содир бўлган жойга уларнинг максимал тезликда етиб бориши қайд этилган. Мана шу GPS орқали ҳозирги вақтда ҳодиса содир бўлган жойда яқин авто экипажи ҳар битта келиб тушган хабарга 3 дақиқадан 5 дақиқагача вақт ажратилади ва у ўз вақтида етиб боришини биз таъминлаб берамиз. Бизда ҳозир 2-чи ички шаҳар ички ишлар бўлимида 2-та авто экипажимиз мана ҳозир хизмат қилиб олган юнолишда. Айни кунларда туман ҳудудида тезкор профилактик тадбирларни амалга ошириш орқали криминоген вазиятнинг барқарорлигини таъминлаш ва жиноятчиликни барвақт аниқлаш мақсадида хавфсиз пойтахт концепсияси асосида 10-та юнолиш бўйича гуруҳлар ташкил этилиб, ушбу гуруҳларга 608 нафар ходим, жумладан 336 нафар ички ишлар органлари ходимлари, 24 нафар миллий гвардия ҳарбий хизматчилари, 80 нафар мудофаа вазирлиги ҳарбий хизматчилари, шунингдек ҳокимлик ва жамоатчилик вакиллари жалб этилди. Бундан ташқари 112 та патруллик юнолишлари ташкил қилиниб, 44 та пиёда, 56 та автомобил, 8 та мотоскутер ва 4 та отли хизматлари жалб этилди. Миллий гвардия ички ишлар бўлими мудофаа вазирлиги 3 босқичда амалга оширилади. Биринчи босқичимиз 8:00-дан 16:00-гача, ikkinchi bosqichimiz 16:00-dan 23:00-gacha, uchinchi bosqichda esa kechqurun, ya'ni tunda 24:00-dan 8:00-gacha, keyingi kungacha amalga oshirilyapti. Mudofaa vazirligi tomonidan 80 nafar harbiy xizmatchidan tashqari alohida 54 ta harbiy xizmatchi ishchi guruhi tashkil qilingan. Poytaxtimizda jinoiy holatlarni fosh etish ko'rsatkichi 94% tashkil etgani barobarida huquqbuzarliklarga olib keluvchi omillarga qarshi kurashish, bunda ayniqsa yoshlarning huquqiy madaniyatini oshirish, ularga oq va qorani tanitishga ko'maklashish bo'yicha ham ta'sirchan tadbirlar tashkil etilmoqda. Bir hafta davomida Mirzo-Ulug'bek tumanida qator bir tadbirlarni amalga oshirdik. Mahallada yoshi va vasfasidan qat'iy nazar kitobxonlik madaniyatini yuksaltirishga qaratilgan. Ichki ishlar vazirligi akademiyasi professor o'qituvchilari tomonidan yaratilgan 10 ta nomdagi adabiyot Mirzo-Ulug'bek tumanining 54 ta mahallasiga tarqatildi. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, Toshkent shahrining Chilonzor va Olmazor tumanlarida tashkil etilgan kuchaytirilgan patrullik xizmatlari natijasida hududda jinoiy holatlar qariyb 50%ga pasaygan. Shundan kelib chiqqan holda endilikda ushbu tajriba poytaxtimizning barcha tumanlarida amalga oshirilmoqda. Italiyada 30dan ortiq odam hibsga olingan. Ularning barchasi Casa Monica nomi bilan ataladigan jinoiy guruh a'zolaridir. Yana 6 kishi qidiruvda. Barcha jinoyatchilar giyohvand moddalarni noqonuniy olib kirish, tinch aholining pullarini o'zlashtirish hamda sudxo'rlikda ayblanmoqda. Mazkur operatsiyada Casa Monica mafiya oilasi ilk bor ayblovlarga duch keldi. Aslida uyushgan jinoiy guruh 40 yildan ortiqroq vaqt mobaynida Italiya janubida va poytaxt atrofida jinoiy faoliyatini olib borgan. Casa Monica a'zolari Rim va Reggio di Calabria provinsiyalarida qo'l olindi. Liviya politsiyasi Zuvara shahri yaqinida 100ga yaqin noqonuniy muhojirlar qamalgan yuk mashinasini to'xtatdi. Mashinadagilarning 8tasi, jumladan 6ta bola halok bo'lgan. Benzin kanistridan chiqqan zaharli gazlar insonlar hayotiga zomin bo'lgan. Omon qolgan muhojirlarga tibbiy yordam ko'rsatildi. Yuk mashinasida turli Afrika mamlakatlari, shuningdek Pokiston va Bangladeshdan Yevropaga qochayotganlar bo'lgan. Odamlarni noqonuniy tashuvchilar Zuvara portiga muhojirlarni yetkazib beradi. Keyin ular qayiqlarda Yevropa qirg'oqlariga dengiz orqali yuboriladi. Benzin kanistrlari ham aynan suv transporti uchun mo'ljallangan edi. Muzeylar ham ma'naviyatimizning ajralmas qismidir. Zotan bu dargohlar faqat tomosha va o'rganish uchun emas, balki ajdodlarimizning bebaho merosini asragan holda bus butun kelajak avlodga yetkazish vositasi hamdir. Jumladan poytaxtimiz Qoq markazida joylashgan Navoiy nomidagi Davlat adabiyot muzeyida ham salkam 2,5 minglik adabiyotimiz tarixi aks etgan. Bugun muzey qay ahvolda? Navbatdagi lavha shu haqda. Navoiy ko'chasi 69-uy. Markaziy Osiyoda yagona bo'lgan o'zbek adabiyotini noyob eksponatlar, o'qil yozmalar, san'at asarlarida aks ettirgan Navoiy nomli adabiyot muzeyi joylashgan.
Ammo bu yirik ma'rifat markazining qanday ahvolga tushib qolganini mana bu tasvirlardan anglash mumkin. 1938-yilda kichik shoba sifatida tashkil etilgan muzey 1967-yilda atoqli adabiyotshunos Hamid Sulaymonov tashabbusi bilan mana bu binoda davlat muzeyi sifatida qayta tashkil etilgan. Oradan 50 yildan ko'p vaqt o'tibdiki, biron marta ta'mirdan chiqarilmagan. Hayot bor ekan, muammolar bo'ladi. Muzeyda ham muammolar yillar davomida to'planib qolgan. Biz bu muammolarimizni hukumatimiz oldiga ularni talabi bilan yozib berganmiz. Mana hukumatimizni muzeyimizni kapital ta'mirlash haqida maxsus qarori qabul qilindi. 50 yil davomida katta bir ta'mirlash ishlari bo'lmaganligi sababli ayrim muammolar to'planib qolingan. Mana shu ta'mirdan keyin biz muzeyimizni zamonaviy talablarga javob beradigan muzeylarga aylantirish istagidamiz. Boz ustiga binoning ko'plab qismlari turli idoralarga ijaraga berilgan edi. Keng jamoatchilikning e'tirozi sabab ijarachilarning bir qismi chiqib ketdi. Binoda eng qadimgi davr o'rta asr, Navoiy va Temuriylar davri, Bobur davri, 16-19 asrlar hamda 20 asr o'zbek adabiyotini aks ettiruvchi 4000 dan ortiq eksponatlar, qo'lyozmalar nusxasi, kartinalar, ayniqsa devor va peshtoqlarga chizilgan san'at asarlari mavjud. Bino 4 qavatdan iborat. Ahvolni ko'rib turibsiz. Chakki o'tishi natijasida devorlardagi yoriqlar xalqimizning ma'naviy bebaho xazinalarini xavf ostida qoldirmoqda. Binoning 4-chi qavatida umuman chiroq yo'q. Xodimlar uchun ajratilgan xonalar ham nurab ketgan. Albatta, inshootni zamon talabiga moslab qayta ta'mirlamoq zarur. Nega deganda bu yerda ilmiy xodimlar ham tadqiqot ishlarini olib borishadi. Turli xalqaro simpoziumlar va yirik anjumanlar o'tkazish uchun hech qanday sharoit yo'q. E'tiborlisi, bu yil muzeyning tashkil topganiga 80 yil bo'lmoqda. Ammo mana shunday sharoitda yubileyni nishonlab bo'larmidi? Qashqadaryodan keldim. Eksponatlar juda ham zo'r, qiziqarli, lekin bino ta'mir talab. Agar yaxshi bo'lganda ko'pchilik kelgan bo'lardi. Turistlarimizni soni ham ko'paygan bo'lardi. Chakkalar o'tayotgan ekan, bu suratlarga xavf solishi mumkin. Binoni ta'mirlash va uning atrofini obodonlashtirish bo'yicha 2017-yil noyabr oyida Vazirlar Mahkamasining tegishli qarori qabul qilingan bo'lib, ta'mirlash ishlari Toshkent shahar hokimligiga yuklatilgan edi. Ammo oradan 8 oy ham o'tibdiki, hech qanday ishlar amalga oshmadi. Yomoni, bino tashqarisi ham ayanchli ahvolda. Albatta, she'riyat mulkining sultoni Hazrat Navoiy haykali atrofi obod bo'lishi, adabiy muhitni aks ettiruvchi zamonaviy xiyobon barpo etilishi lozim. Chorshanba yong'inlar profilaktikasi kuni. Shu munosabat bilan respublikamizning barcha hududlarida yong'in xavfsizligi qoidalarini targ'ib qilishga qaratilgan tadbirlar o'tkazilmoqda. Unda muxbirimiz ham ishtirok etdi. Poytaxtimizdagi savdo majmualarining birida Yakkasaroy tumani yong'in xavfsizligi bo'limi xodimlari tomonidan targ'ibot tadbiri o'tkazildi. Ma'lumki, ushbu savdo majmuasiga har kuni yuzlab yurtdoshlarimiz kirib, xaridni amalga oshiradilar. Ularga bu yerda xizmat ko'rsatish ishlari yaxshi yo'lga qo'yilgan bo'lib, barcha zarur shart-sharoitlar yaratilgan. Shuning barobarida ushbu savdo majmuasida fuqarolarning xavfsizligi ta'minlangan bo'lib, yong'in xavfsizligi texnikalari bilan majmua to'liq ta'minlangan. 2000 oshi fuqaro har kuni kelib ketadi. Ularga 400 oshi xodimlar xizmat ko'rsatishadi. Bundan tashqari, biz bu yong'inning oldini olish maqsadida har kunlik xizmat tashkillashtirilgan, xodim biriktirilgan, har kuni kelib, yong'in xavfsizligi bo'yicha xodimlar bilan yo'riqnomalar o'tib ketiladi. Shu bilan bir qatorda har chorakda savdo majmuasi rahbariyati bilan kelishilgan holatda o'quv mashg'ulotlari o'tkaziladi. O'quv mashg'ulotlarda avtoekipajlar chiqariladi, yerosti suv olgichlaridan suv chiqariladi. Shartli ravishda yong'inlar tuzilib, o'sha shartli ravishda yong'inlar o'chirilib, qanday qilib favqulodda holatda fuqarolarni evakuatsiya qilish bo'yicha o'quv mashg'ulotlari ko'rsatib beriladi. Shu kuni o'zida shartli ravishda yong'in xavfsizligi xodimlari tomonidan o'quv mashg'ulotlari tashkil etildi. Albatta, yong'inlarning kelib chiqishini oldini olish bordi-yu, ular yuz berganda to'g'ri harakat qilish o'ta muhim hisoblanadi. Shu bois ham yong'in xavfsizligi xodimlarining kasbiy malaka va bilimlari yuksak bo'lishi zarurdir. E'tiborli jihati, ushbu savdo majmuasida yong'indan xabar beruvchi jihozlar, yong'in o'chirish asbob-uskunalari o'rnatilgan. Xaridorlarning kirib chiqishlari uchun maxsus eshiklar, eskalatorlar xizmati yo'lga qo'yilgan. Bizani savdo markazimizda yong'in xavfsizligi bo'yicha har bitta etajda datchiklar 300 tadan oshib 400 tadan oshib datchigimiz bor kompleks ichida. Har bitta datchigimiz
shu tutunni ushlaydigan datchiklar har bittasi adresli. O'qigandan keyin bizani xodimlarga signal tushadi, radio stantsiyalar bo'yicha borib tekshiriladi. Agar haqiqatdan yong'in bo'lsa, o'sha datchiklarni to'xtata olmaymiz, evakuatsiya boshlanadi. Bir so'z bilan aytganda, ushbu savdo majmuasi bordi-yu, yong'inlar sodir bo'lgudek bo'lsa, ularni zudlik bilan bartaraf etishga va odamlarni evakuatsiya qilishga shay holatga keltirilgan. Bojxonachilar tomonidan Kelis temir yo'l chegarasi posti orqali mamlakatimizga noqonuniy tarzda mahsulotlar olib kirilishiga chek qo'yildi. Hozir shu haqda. Toshkent shahar bojxona boshqarmasining Kelis temir yo'l chegara bojxona posti xodimlari tovar moddiy boyliklarini respublikamizga noqonuniy olib kirilishiga chek qo'yishmoqda. Yaqinda Almata Nukus yo'nalishidagi poyezd bojxonachilar tomonidan nazoratdan o'tkazilganda, qo'shni davlatdan kirib kelgan fuqaro vagonning xufiya qismlariga umumiy qiymati 250 million so'mdan ortiq 10 ming dona mini flash kartalar va alkogol mahsulotlarini yashirin holda yurtimizga olib kirishga urinayotganligi fosh etildi. Mazkur yo'nalishdagi poyezdni bojxona nazoratidan o'tkazish davomida yana bir qonunbuzarlik holati aniqlanib, umumiy qiymati 71 million so'mlik dori vositalari hamda tibbiyot buyumlarini bojxona chegarasidan yashirincha olib o'tilishiga chek qo'yildi. Yana bir qonunbuzar esa vagonning xufiya qismlariga umumiy qiymati 17 million so'mlik avtomobil ehtiyot qismlari va tibbiyot buyumlarini yashirganicha yurtimizga olib o'tmoqchi bo'lgan ekan, ammo uning bu urinishlari samarasiz yakunlandi. Hozirda mazkur holatlar yuzasidan tekshiruv harakatlari davom ettirilmoqda. Fransiya yo'llari bo'ylab o'tkazilayotgan velopoyga bo'yicha Tour de France ko'p kunlik poygalarining 10-chi bosqichi ham ortda qoldi. Mazkur bosqichda ishtirokchilar Annecy hamda Le Grand Bornan shaharlari oralig'idagi 158,5 km masofada o'z imkoniyatlarini sinab ko'rishdi. Yakuniy natijalarga to'xtaladigan bo'lsak, bu gal g'oliblik mezbon sportchi Julian Alaphilippe nasib etdi. 2-chi va 3-chi o'rinlarni ispaniyalik Ion Isagre hamda estoniyalik Ream Tarramie egallashdi. Bu dasturimizdan o'rin olgan so'nggi lavha edi. Voqea hodisalar tafsilotini biz bilan Vaqt axborot dasturida kuzatib boring. Yana ko'rishguncha, salomat bo'ling.